Everyone should wash their hands at least 20 seconds. For me, it's that's important that they say is not to touch surfaces. Koronavirus insoniy munosabatlarni o'zgartirdimi? Mashhur yulduzlar ham maslahat berishga tushdilar. Bu so'rashni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham, Kim Kardashian ham qo'llamadi. So you should not do elbows because you cough into your elbow. Arnold Schwarzenegger esa odamlardan uzoq turish tarafdori. No more restaurants, forget all that. Public gatherings, restaurants and all those gymnasiums out the window. You stay home. Hugh Jackman berilib qo'l yuvishni ko'rsatmoqda. Wash your hands thoroughly for at least 20 seconds and you too will get the purr of satisfaction. Gloria Gaynor zerikmay qo'l yuvish yo'lini topdi. Brandon Flowers ham o'zini, ham boshqalarni ovutmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti sayohatchilar mana bunday kiyinsin deb aytmagan. Lekin Naomi Campbell dars o'tmoqda. You should be wearing gloves. You're handling people's passports.